Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida Markaziy studiya informatsion shousi va biz jonli efirdamiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Surxondaryo viloyatida toza ichimlik suv bilan aholi vakillarini ta'minlash to'g'risidagi uchrashuvni o'tkazdi va loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Qanday qilib toza ichimlik suv bo'lmasa obod qishloq bo'lishi mumkin? Qanday qilib ichimlik suv bo'lmasa farovon hayot bo'lishi mumkin? Qanday qilib suv bo'lmasa barkamol avlod bo'lishi mumkin dedi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Obod qishloq deb gapiryapmiz, farovon hayot deb gapiryapmiz, barkamol avlod deb gapiryapmiz. Qanday barkamol avlod bo'lishi mumkin? Suv bo'lmasa. Surxondaryo viloyatida 46% aholi markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanmagan, 218 ta suv inshooti va 3000 kilometrdan ziyod tarmoqlar ta'mirga muhtoj. Shu yilning 2-iyun kuni davlatimiz rahbari Surxondaryoga tashrifi chog'ida To'palang suv omboridan ichimlik suv tarmog'i tortish bo'yicha ko'rsatma bergan edi. Mazkur loyiha ishlab chiqilib, taqdimot o'tkazildi. Loyihaga ko'ra, To'palang suv omborining quyi qismida bosimni so'ndirish, suvni tozalash va tarqatish inshootlari quriladi. U yerdan tumanlardagi suv taqsimlash uzellargacha jami 400 kilometrga yaqin quvur tortiladi. Sifat nuqtai nazar, davlat nuqtai nazardan magistral qilinmagan O'zbekiston. Biron odamlar sezish kerak. Bu proyekt boshlangan. Bu proyektda bitta narsasi yo'q. Davlat xususiy sherikchilik yo'q. Hozirdan ularni o'rgataverish kerak. Hammasini baribir sekin-sekin davlat xususiyga o'tkazamiz. O'shanda bu umri 70 yil emas, 110 yil bo'ladi. Innovatsion proyekt bo'ladi. Bu innovatsiya deganim ilm. Innovatsiya deganim shotchiklar. Kim buni o'rgatadi? Har bir rayonda kichkina-kichkina maktab qilib, o'zi qabul qilish nuqtai nazardan, iqtisod qilish nuqtai nazardan faqat suv bo'yicha o'rgatish kerak. 138 million dollar bo'lish hisob-kitob qilingan loyiha 2024 yilda ishga tushirilishi rejalashtirilmoqda. Uning natijasida esa viloyatning Sariosiyo, Denov, Sho'rchi, Qumqo'rg'on, Jarqo'rg'on, Bandixon, Qiziriq, Sherobod, Angor, Muzrobod, Termiz tumanlari va Termiz shahridagi 1 million 700 ming aholining suv ta'minoti yaxshilanadi. 3 yillik proyekt bo'lgani bilan bu 3 yil kutib o'tiradigan emas. O'sha birinchi Sariosiyo, keyingi tumanlarga qarab etap-etapda bizani quvurimiz tushadi va o'sha quvurdan o'sha o'zidagi tumanga suvni beraveramiz. Shochiklarni qo'yib, aholidan o'sha berilayotgan suvga sifatli suvni yetkazib, o'z vaqtida to'lovlarini ham amalga oshiradigan davlat xususiy sherikchilik tizimini tashkil qilish. Ishlab chiqilgan loyiha doirasida suvning tarkibini o'rganish ham inobatga olingan, deyapti mutaxassis. To'palang suv ombori suvini Fanlar akademiyasini institutiga tekshirishga berganmiz. Sanepidemstansiya markazlari suvni tekshirtirganmiz. Suv faqat yaroqli bo'libgina qolmay, bu suv ham foydali ham deb. Chunki bu suv oddiy tilda tali suv deymiz. Erigan qorlar, muzlarni erigan suv, bu juda ham odam uchun foydali minerallarga boy suv. Shunday bo'lishidan qaramasdan, To'palang suv omborida yomg'ir, qor yog'adi, suv loyqalanishi mumkin. Shu loyqalanish jarayonini biz tozalash uchun chet ellik hamkorlarimiz bilan birga yangi suv tozalash inshooti loyihasini taqdim qildik. Butun loyiha doirasida bu inshoot bitta. Kunlik 200 ming kubometr suv beriladigan ushbu loyiha bitsa, viloyat aholisining teng yarmini ichimlik suv bilan ta'minlash imkoni paydo bo'ladi. Davlatimiz rahbari loyihani ma'qullab, uni bosqichma-bosqich amalga oshirish bo'yicha ko'rsatma berdi. Umid Olimova, Asirbek Olimov, Nodirbek Shavkatov, Markaziy studiya. Islohotlar, yangiliklar, chiqarilayotgan qaror farmonlarning ijrosi chekka hududlarga yetib borishini ta'minlash muhim vazifa ekani har doim qayd etiladi. Nazorat qiluvchi organlar, deputatlar, ommaviy axborot vositalari, jamoatchilik bu borada tashabbuskor va sinchkov nazoratni olib boradigan guruh bo'lishi lozim. Va har doim ommaviy axborot vositalari so'z erkinligi endi ortga yo'l yo'q degan fikrlar va ta'minlab kelinayotgan erkinlik ortidan mening yurtim telekanali markaziy studiya ko'rsatuv ham shu paytga qadar ancha muncha yangiliklarni amalga oshirdi. Qaysidir manzilni o'rganishga yoki qaysidir ma'noda tanqid qilishga muxbirlarimiz borsa, ularni quvib solishga yoki bo'lmasam kameralar fleshkalarini chaynab yutib yuborish kerak emas, balki ana shu masalani o'rganishga, uning yechimi uchun tezroq kurashilsa, rivojlanish tezligi yanada yuqoriroq bo'ladi. Bu borada Samarqand viloyati mutasaddilariga minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz, sababki markaziy studiyada tanqid qilingan manzil yaxshilandi, ya'ni ta'mirtalab yo'llar haqida gapirgandik, yo'llar endi ravon. Ayol shu teshikka baqiryapti. Shu ayolni chiqardik. Ularga kanalizatsiya axloti chiqib yotibdi sentr shaharda. Bizada asfalt yo'q. Va'da berishadi, qilishmaydi.
avval Samarqand shahri Xo'ja Ahror Valiy mahallasidan yo'l nosozligi masalasi bo'yicha murojaat kelib tushgandi va biz tanqidiy lavha tayyorlagandik. Va mana bugun mas'ullar tomonidan aytilgan muddat yetib keldi va bu yerda qurilish ishlari amalga oshirilyapti. Xo'ja Ahror Valiy mahallasi hududidagi 3,5 kilometr yo'lga asfalt yotqizilishi rejalashtirilgan bo'lib, hozirda ishlar qizg'in davom etmoqda. Joriy ta'mirlash kiritilgan, bo'lsa yakunlash ishlarini bajarmoqda. 25 kishi ishchilar bor. 950 tonna asfalt sarflanadi, ishlayapti. Mahallaning 6 ko'chasi endi kechasi ham oydin bo'ladi. Sababi bu ko'chalarga yoritgich chiroqlar o'rnatildi. Yaroqsiz holga kelib qolgan kanalizatsiya quvurlaridan ayniqsa yog'ingarchilik paytlarida ko'chaga toshib chiqadigan oqova suvlar kishi ko'nglini xira qilardi. Endi esa bu yerlarga yangi zamonaviy quvurlar yotqizilmoqda. Ammo ishlar hali yakuniga yetgani yo'q. Bu muammoga ham tez kunlarda barham berilishi aytildi. Mana asfalt o'zi bo'lyapti, o'zi ko'ryapsiz, ish qizib ketyapti, lekin afsuski mana bu o'tkazilgan quvur, yangi o'tkazilgan quvur ulanmagan. Quvurlar quyildi, yopildi, faqat ulash kerak. Lekin u bizga spetstexnika kerak. Nozima Karimova, Sarvarjon Toshdimirov, Markaziy studiya, Samarqand. Obod bo'layotgan manzillar va tarixga muhrlanayotgan jarayonlar haqida gap ketganda navbatdagi taklif haqida ham fikr bildirilishi kerak. Poytaxtimizdagi ko'p qavatli uylarning devorlariga olimpiadadagi munosib ishtiroki uchun qahramonlarning illyustratorlarini tushirish kerak deydi Novda Group illyustratorlar jamoasi. Rasmlar chizilgandan keyin bu taklif juda ko'p mansabdorlar tomonidan e'tirof etildi, ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi va buni tomosha qilish qaysidir ma'noda juda yoqimli. Bir hafta ichida hammasiga harakatni boshlashimiz mumkin deyapti suhbatga kelgan qahramonlardan biri. G'alabalarni ko'rib bir fikr keldi jamoamizga. Mana shu medallarni qo'lga kiritgan sportchilar va ulardan tashqari 8 karra olimpiya ishtirokchisi afsonaviy gimnastimiz Oksana Chusovitinani illyustratsiyalar ular bilan illyustratsiyalar yaratish taklifi keldi. O'zbekistonga qaytishini mo'ljallab internet sahifalarimizga joyladik. Juda ko'p izohlar, layklar, repostlar bo'ldi. Juda xursand bo'ldik, bundan ilhomlandik va yana bir taklif kiritdik. Mana shu biz yaratgan illyustratsiyalarni endi ko'p qavatli binolarning devorlariga mural sifatida aks ettirish. Oliy Majlisi Senati raisi Tanzila Kamalovna Narbayeva ham bu haqida o'z sahifalarida yozishdi. Juda xursand bo'ldik, biz uchun kutilmagan bir narsa bo'ldi. Maxsus bo'yoqlar kerak, maxsus eskizlar kerak. Bu ham katta ish. Uni masalan tayyorgarlikni o'zi ham bir hafta 10 kuncha olishi mumkin. Ko'p qavatli binoni binoga masalan devoriga mana shunaqa mural yaratish uchun 10-15 kuncha vaqt ketishi mumkin. Bir hafta ichida boshlashga tayyormiz. Ana shu illyustratorlardan biri chizilishi kerak bo'lgan qahramonlardan biri bugun studiyamizda Oksana Chusovitina. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. 8 karra olimpiya o'yinlari ishtirokchisi bugun markaziy studiyaga taklif etildi va juda ko'pchilik olimpiadada medal olganlardan tashqari aynan sizni ham qo'llab-quvvatladi, fotosuratlaringizni joyladi. Bizning afsonamiz deb faxrlandi va bu jarayonlar sizda qanday tuyg'ularni uyg'otdi? Ну, вы знаете, я почувствовала любовь народа. Что меня все любят, уважают. И просто хочу им сказать от души огромное спасибо. И я поняла тогда в тот момент, когда все меня стали поддерживать, писать, что любовь народа – это самое ценное, что может быть в твоей жизни. Поэтому им огромное-огромное спасибо. Хақиқатдан хам, чин юрактан сизни хурмат қилишлари ва энг юқори эътирофга муносиб эканлигингизни изоҳларда ёзишди. Аммо у ерда бир масала ижтимоий тармоқлардаги оммавий ахборот воситалари томонидан хам кейин муҳокамага сабаб бўлди. Нима учун Оксана Чусовитина ҳар доим орқа планларда қолиб кетяпти деган масала кўпчиликнинг муҳокамасига сабаб бўлди. Бунга фикрингиз қандай сизда? Почему? Ну, вы знаете, это, наверное, не у меня надо спрашивать. Я не знаю, почему это происходит. У меня нет объяснения, я не знаю. Поэтому на эту тему у меня нет ответа. Многие меня сейчас спрашивают, но у меня нет ответа. Я не знаю. Надо спросить, наверное, у тех людей, кто это делает. Ну, кто стоит за нами, поэтому я не знаю, честное слово. Bunday paytlarda baribir ruhiy kechinmalarning bo'lishi ham bor gap. Hissiyotlaringiz haqida ham gapirib bersangiz mana shunday paytlarda. Когда это происходит? Что бы вы сказали бы?
Вы знаете, я скажу как спортсмен, что когда такое происходит, у спортсмена лучше устать физически, чем убить его морально, поэтому физическое состояние можно восстановить, а моральное очень долго восстанавливается. И я честно скажу, что до сих пор у меня вот здесь все стоит, и когда поднимается эта тема, иногда опять хочется заплакать, но я всегда себе говорю, это не стоит моих слез, я продолжаю жить дальше, я очень позитивный человек, и поэтому я стараюсь это забывать и двигаться вперед. Но это дается, я честно скажу, очень-очень тяжело. Ijtimoiy tarmoqlarda, internetda, Instagramlarda ham faol ekanligingizni bildik. Qaysi komentariya, qaysi izoh sizni qattiq ta'sirlantirdi? Затрагивать. Какой вот комментарий тронул ваше сердце? Когда все люди писали, что они со мной, они любят меня и всегда-всегда будут поддерживать. Ana shu Hilola, o'zingiz ham ko'rdingiz, biz ham tomosha qildik Olimpiadaning hakamlar hay'ati va chetdan turib kuzatayotganlar Oksana Chusovitina ishtirokidan keyin uni o'rnilaridan turib olqishlab hattoki kuzatishdi va afsuski bu Oksana Chusovitina uchun so'nggi Olimpiadadagi ishtirok va bu haqda ularning yozi nima deydi? Все провожали вас стоя, это был последний. Да, это было очень трогательно, и я, честно говоря, это было такой приятной неожиданности, когда я стала прощаться уже со спортом большим, с гимнастикой, и все, когда встали, кто был на трибунах, наше руководство ФИЖа, и все аплодировали стоя, и я поняла, что, оказывается, я сделала много для гимнастики, и это было для меня большая честь, когда все встали и аплодировали мне. Вот инцидент с флагом, все-таки я не могу не затронуть этот вопрос. Все-таки он повлиял на ваше выступление в Олимпийских играх? И скажу честно, да. Повлиял, когда спортсмен, просто я еще раз скажу, что когда морально он подавлен, когда ты просто мечтаешь, у тебя есть такой шанс, ты знаешь, что это последняя Олимпиада, ты пронесешь флаг, это такая... Я всегда говорила, что это для меня такая честь, и я такая гордая, буду идти с флагом. И просто когда это говорят, падает что-то внутри, опускается, и уже я пыталась, я боролась с собой, я пыталась это с собой договориться. Вроде я уже долго выступаю, у меня большой опыт, но я не смогла договориться с собой, я не смогла это в себе подавить. Эң асосиси фаолиятингиз қайсыр маънода чиройли якунланди. Бу олқишлар билан бутун нафақат Ўзбекистон, балки хориждаги ҳамкасбларингиз, спортчилар ҳам сизни қўллаб-қувватлашди. Келгуси ҳаётингизни кейинги қисмларида қандай режалар бор? Планы мои на будущее. Я очень хочу открыть клуб здесь, в Ташкенте, и заниматься развитием детского спорта как можно больше, чтобы наших детей занималось спортом, было здоровое поколение. И тогда, когда будет много-много детей приходить на гимнастику, мы можем уже тогда советовать детям идти на другие виды спорта, потому что кто прозанимался гимнастикой, может пойти на любой вид спорта. А к большому сожалению, кто занимался другим видом спорта, он не может прийти на гимнастику. Так что приходите, отдавайте детей, не бойтесь. Гимнастика – это основа любого вида спорта. Ва эътибор берган бўлсанг, мана иллюстраторлардаги фотосуратларда ҳам тирноқларда Ўзбекистоннинг байроғи ҳали ҳам қўлларда, мана шу байроқ. Кўрсатишингизни ўтоқ камерага. А когда вы сделали это? Кетмаган. Это еще я сделала до Олимпиады. Я готовилась. Бар бирам байроқ қўлларда бўлибди. Албатта. Ва студиямизда сизни яна kutamiz kelajakdagi rejalaringiz va gaplashish kerak bo'lgan mavzular siz bilan ko'p. Ayni paytda esa dasturimizni yana bir amaliyotga joriy etilishi mumkin bo'lgan yangilikni gapirish orqali davom ettirmoqchimiz. Endi haydovchilik guvohnomalari va qator hujjatlar sizdan talab qilinmasligi mumkin. Qachonki degan savolga hozirgi lavhada javob beriladi. 2016-yilda tashkil etilgan tashabbus trans korxonasi 2021-yilga kelib Saudiya Arabistoni tadbirkori bilan hamkorlikda qo'shma korxona tashkil etdi. Avvaliga 8 ta Gazel Next mikroavtobuslari Bag'dod Farg'ona yo'nalishida faoliyat boshladi. Xolimiz uchun yangi avtoulovlarda arzon narxlarda va tezkor xizmat nuqtai nazardan shubhasiz qulaylik tug'dira boshladi. Juda xursandmiz qulayliklardan. Iloji bo'lsa bunday narsalar yana tashkillash kerak, ko'paytirish kerak. Bizga qulayligi Нарх, я морзон аген, и тизо бара жрор аген. Мы турмас аген, да, оптуда, мне, господи, да.
10 mingga. 10 mingga. Bundanchi? O'rtaqichi. Bunda 4 mingga. 4 mingga. Ammo yaxshi kayfiyatda ish boshlagan haydovchilar manzilning yarmiga borganda tahdidlarga uchray boshladi. Yo'lovchilar tezkor qatnovchi mikroavtobuslarni tanlamay, avvalgi avtobuslarga chiqishi shart ekan. Yo'l to'sarlar shunaqa deyshyapti. Aka. Biz birozdan olyar taqiyamiz yo'q. Yarim taqiyamiz, ishlamaydi, yarim taqiyamiz. Nima bo'lyapti, kunni ko'rmay qolyaptilar? Yo'q, etovaramiz. O'zaro yarim taqiyamiz. Bu sekunda gapir, hayr kishi bo'ldi. Avtobuslarga to'sqinchilik bo'lyapti. Yo'lovchilardan murojaat tushdi. Biz odam olmadi deyapmiz. Hech qaysi odam, hech qaysi haqingiz bor. Shunga odam olmadi deyishga haqingiz bor. Vakolat bormisizlar? Haqni erkinni cheklayapsizlar. Nimaga to'sqinchilayapsiz aka? Bu chi bu? Bunga chiqmaydi deyapsizlar. Bunga chiqmaydi. Bu nima qilyapti bu? Nima qilyapti bu? Nimaga yaxshi gapiryapsiz aka? Aka, bilasizlar nima gapiring, iltimos. Endi meni fikrimni bilib, bir xil yurish kerak-da. Bir xil yurish Endi sizlar avto любой tashkilot, korxona, avtostansiyadan olish kerak. To'g'rimi? Xo'sh, huquqiy holat qanaqa? Tashabbus Trans vakillari bu yo'lda yurishi mumkinmi? Sino tariqasida Bog'dor Farg'ona yo'nalishi Oltiariq markazi orqali, Oltiariq tumani orqali tashkillashtiriladigan bo'ldi. Albatta biz qo'llab-quvvatlaymiz bunday Viloyat transport boshqarmasi vakillari 2020 yil 30-noyabrdagi yurtboshimizning transport masalalarida muammolarni hal etish, tumanlarni shaharlarga bog'lash xususidagi qaroriga binoan qo'shma korxonaga imkon bergan. Xo'sh, endi bu tazyiqlarni to'xtatish uchun qanday chora ko'riladi? Qo'shma korxona vakillari aynan yo'ldagi xavflar uchun Oltiariq transport mutasaddilaridan muhim chorani kutishyapti. Ko'rinib qolgan muammolar erta o'tib katta janjalga aylanmasin deyapti. Haydovchilar. Demak, holatga munosabat kutamiz. Vohijon G'aniyev, Usmonjon Ahmedov, Markaziy studiya, Farg'ona. Haydovchilarning yo'l tashishi bilan bog'liq bo'lgan muammolari haqida shu paytgacha Markaziy studiya orqali gapirilgan. Yuqoridagi vaziyat odamlar tomonidan qo'yilayotgan to'siq, albatta ishonamizki, tegishli tashkilotlar tomonidan o'rganib chiqiladi, murosaga keltiriladi. Axir haydovchilar uchun yangiliklar o'ylab topilayotgan, joriy etilayotgan paytdamiz va muhokamaga qo'yilgan qonun loyihasidagi ayrim talablar bekor bo'layotgani haqida hozir gapirmoqchimiz. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchi, Toshkent shahar sensatorjonma yo'l patrul xizmati. Hujjatlaringiz bormi? Hamma hujjat o'tdimi? Avtomobil qatnash guvohnomasi. Endi sizni yo'l harakati xavfsizligi xodimi to'xtatganda hujjat so'rashdagi suhbat uzoq vaqt davom etmasligi mumkin. Chunki haydovchilik guvohnomasi, tix pasport va sug'urta polisini taqdim etmaslik huquqi berilyapti. Shaxsingizni tasdiqlovchi ID kartangiz yoki pasportingiz bo'lsa kifoya. Agar ishlab chiqilgan qonun loyihasi qonunchilik palatasiga yuborilib, deputatlar ma'qullasa senatga yuboriladi. Keyingi navbat prezident imzosiga. Ayni vaqt esa loyiha jamoatchilik muhokamasida. Ayni vaqt haydovchi qoidani buzdi. Unga ko'ra qo'ng'iroq muhim bo'lgan ekan. Qonun loyihasida esa ayni shunday holatda haydovchilarga yengillik qilinadi. Mini Bluetooth garnituralar, quloqchinlar yoki qo'lni band qilmaydigan boshqa texnik qurilmalar. Sanab o'tilgan aksessuarlar yordamida siz mashina boshqarib ketayotgan vaqtingizda ham telefondan foydalana olasiz. Telefonni gaplashib ketadi, tam yo'l o'rtasida. Men o'zim qarshiman shunga. Lichna men o'zim. Lekin anu to'g'ri, anu nimada uni foydalanish bo'lsa kerak-da, naushnik bilan nima? Men roziman unga. Bluetooth yordamida gaplashish qulay deb o'ylayman menimcha. Agar xayolingizni olmasa, yo'lingizda ketayotganingizda chalg'ituvchi anaqa bo'lmasa, vaziyat bo'lmasa qulay deb o'ylayman. Birov shoshilib qoladi, bitta kasal odam bor. Shuni orqasi tez nima qilib, o'sha pravalarni qop ketsa nimasi, o'zi nimada? Uyda. Nima qilish uchun nima qilishimiz kerak? Jazolash kerakmi shuning uchun? Atilab qilmaydi-ku uni. Shtraf to'lash uchun. Yana bir xabar. Qonun kuchga kirsa, avtomobilingizning old qismiga monitor, ya'ni displey o'rnatib, GPS navigator sifatida foydalansangiz bo'ladi. Video ko'rmasangiz bas. Navbatdagi yangilik ham harakat tezligini o'lchashda haydovchilar uchun muhim. Xuddi chegirmadek gap. Tezlikni o'lchaydigan maxsus qurilmalar tomonidan qayd etilgan tezlik ko'rsatkichlaridan radarlar tomonidan yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan soatiga 5 kilometrlik nuqsonni ayirib tashlash bo'yicha qoida joriy etilmoqda. Albatta qulay. Nima deganingizda-chi, mana masalan, mening yoshim katta, 70 kirganman. Bilib-bilmay, masalan,
oshirvarishi mumkin. 70 dan sal 2-3 kilometr oshsa oldinlari shtraf to'lardi. Bundan tashqari transport vositalari egalari tomonidan sug'urta polisini olmaganlik uchun jarima, fuqarolar uchun 2 baravarga, yo'lovchilarni litsenziyasiz tashish bilan shug'ullanganlik uchun jarima miqdori 3 baravarga kamaytirilmoqda. Qonun loyihasi esa ishlab chiqilishidan avval Rossiya, Qozog'iston, Polsha, Gruziya davlatlaridagi tizim kuzatib o'rganilgan. Natija esa kutilgandek chiqib, faqatgina fuqarolar uchun ishlashi kerak deyiladi Adliya vazirligi ma'lumotida. Dilafruz Jo'rayeva, Davron Zufarov, Abdujalil Abdusamatov, Hojiakbar Bahodirov, Markaziy studiya. Haydovchilarga guvohnoma berilayotgan payt avtomashinalar texnik ko'rikdan o'tkazilayotganda ayrim haydovchilarning ruhiy holatini ham jiddiy nazorat ostiga olish va tekshiruvdan o'tkazish zarur, ayniqsa vodiy va voha taraflarida harakatlanayotganingda ortingdan kelib chalinadigan to'xtovsiz signallar va svetoforda to'xtab turgan payting oldingi o'tib to'xtashlari sening ham ba'zida asabingni buzishi mumkin va mana shunday holatlar yo'llarda tushunmovchiliklarning kelib chiqishiga va oxir-oqibat janjallarning yuzaga kelishiga sabab bo'lyapti. Navbatdagi vaziyat ham xuddi shunday deyishimiz mumkin. Andijon viloyatida kuzatilgan voqea. Avval avtomobillar bir-biri bilan to'qnashgan, undan keyin haydovchilari avtomobildan tushib o'zaro kelishmagan. Oxiri nima bo'ldi? Hozir bilasiz. Yo'l talashish oqibatida yuzaga kelgan avtohalokat natijasida jabrlanganlar yo'q. Ammo 34 yoshli va 7 yosh katta haydovchilar o'rtasidagi mushtlashuvdan so'ng jarohat olganlar bor. Zabrab yig'lab chiqib kelyapti o'zi. Bu yala o'rta balasida kelyapti o'zi, 3-chi asosiy balasida. Qaysi ko'chada? Ketishdi. Bu yerda Olimpiy tomon ketishdi. Aha. Keyin signal ham to'g'anim yo'q. Signal ham. Sal men tomonga o'tdi-da, sekinladim, keyin o'tdim. 3-chi palasada ketyapti o'zi, shuni qonni bilan qisib qo'ydi. Bar tepaga chiqdi keyin mashina. Tasvirdagi yoritish chiroqlarining temir tayanch ustunlari bo'lmaganda Damas avtomashinasi ag'darilishda davom etib, o'zlari va boshqa fuqarolarni ham jarohatlashi mumkin edi. Haydovchilar esa bu hodisadan saboq olish o'rniga bir-birlarini ayblashmoqda. Asha atletga olganimni nima qilish kerak 3-4 kishi olgandan keyin? Atletga o'g'yadan sen ko'tarib urdingmi uka? Uyga ketgan yerimda o'g'lxonni 3-chi palasini 3-chi palasidan bulib, o'z kameradan chiqardi. Bulib olgandan kelib turib solyapti. Ash holat ular. Keyin akasi yana atayotgan bir bola ko'tarib quvlayapti. Sodir etilgan yo'l transport hodisasi oqibatida nafaqat avtomashinalarga, balki yoritish chiroqlarining temir tayanch ustuni, beton to'siqlarga ham moddiy zarar yetgan. Hozirda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ro'zixon Qobiljon va Doniyor Aliyev, Markaziy studiya. Dasturimizni davom ettiramiz. Yangiliklar bo'layotgani haqida gapiryapmiz. Klinik ordinatura yo'nalishida tahsil olish, shifokor bo'lib shakllanish uchun muhim bosqich ekanini ko'pchilik yaxshi biladi. Endi bu jarayonlar O'zbekistonda bepul bo'lishi mumkin. Ta'lim tekin qilinadi. Kimlarga, qachon degan savolga navbatdagi lavhada javob qaytarish mumkin bo'ladi. Endi 29,376 ming to'lamasdan klinik ordinaturada bolalar shifokori yo'nalishi uchun o'qishingiz mumkin. Buning uchun sizga o'zingiz yashab turgan hokimlik yordam beradi. Agarda o'zingiz yashayotgan joyga borib ishlash shartiga ko'nsangiz, eslatib o'tamiz, hujjatlarni onlayn qabul qilish 21 avgustga qadar davom etadi. Bir tomondan hududlarda tor mutaxassislarga bo'lgan ehtiyoj qoniqtirilyapti. Ikkinchi tomonda bo'lajak mutaxassisga bu juda katta imkoniyat. Yetuk mutaxassis bo'lish uchun yillar ketishi barchamizga ma'lum, ayniqsa bolalar yo'nalishida. Lekin ular salomatligiga javobgar shifokorlarga bo'lgan ehtiyoj katta ekanligi sir emas. Bu nafaqat pediatriya mutaxassisligi, bolalar xirurgiyasi, bolalar anesteziologiyasi va reanimatologiyasi, neonatologiya, bolalar yuqumli kasalliklari, bolalar va o'smir qizlar ginekologiyasi, sog'liqni saqlash amaliyoti ehtiyojidan kelib chiqib shakllangan. Klinik ordinaturaga 26 yo'nalish bo'yicha mutaxassislar qabul qilinadi. Imtihonlar test va til bilish darajasini tekshirish orqali amalga oshiriladi. Hujjat topshiruvchilarda IELTS, TOEFL yoki milliy sertifikatlar, davlat test markazi sertifikatlari bo'lsa, chet tili bilish to'g'risida chet tili imtihonidan ozod qilinadi va eng yuqori ball qo'yiladi. Assalomu alaykum. Siz Toshkent pediatriya tibbiyot instituti qo'l markaziga qo'ng'iroq qildingiz.
siz barcha savollaringizga javob olasiz. Hattoki o'zimizda Pirogov nomli Rossiya milliy tibbiyot universiteti filiali ochilishi haqida ham aytib o'tish kerak. Rossiyada o'qish uchun hujjatlar topshirish va imtihonlar bosqichi tugagan. 9-dan 13 avgustga qadar ushbu nomzodlar onlayn tarzda Rossiya ilmiy tadqiqot o'sha Pirogov nomidagi universitetda onlayn tarzda imtihon topshiradi. Ushbu o'qish to'lov kontrakti asosida amalga oshiriladi, lekin hammasi to'lov kontraktidagi mablag'lardan barchasi Elyurt Umidi jamg'armasi tomonidan moliyalashtirib qoplanadi. Ya'ni talabalarimiz o'qish bilan bo'lgan xarajatlari davlat tomonidan qoplanadi. Ular 5 yilgacha sog'liqni saqlash tizimida ishlab berishlari kerak. 2021 yilda 12 ta yo'nalish bo'yicha saralanganlar soni 35 nafar. Elyurt jamg'armasi faoliyati boshlagan yildan buyon hozirga qadar chet elda o'qib kelgan shifokorlar 104 nafarni tashkil qiladi. Tabassum O'tamurodova, Xo'jakbar Ibudullayev, Asilbek Olimov, Markaziy studiya. Yaratilayotgan imkoniyatlardan foydalanish, adolat, shaffoflik mezonlari haqida gap ketganda butun dunyoning rivojlangan mamlakatlarini o'rnak sifatida ko'rsatishadi. Lekin xalqaro tuzilmalar ham adolatga kelganda ba'zida ko'p narsalarni yopib qo'yishadi degan savollar bejiz ko'tarilayotgani yo'q. Ayniqsa, Olimpiada o'yinlaridan so'nggi O'zbekistonning natijalari adolatsizlik bilan bog'lanayapti. Bu haqida hattoki bosh vazir ham o'z fikrini bildirib o'tdi. Olimpiyachilarimiz O'zbekistonga kelgandan keyin va xo'sh, hozir nima deyishyapti? Hozirgi vaziyat qanday? Munosabatlar qanday? Bokschilar tarkibi bu safar kuchli emasdi. Qanday tanlandi-yu, qanday yuborildi degan fikrlar aytildi. Va ana shu tarkibda bo'lgan sportchilardan biri studiyamizga kelib, Hilolaga intervyu berish davomida, agar Riodagi tarkib ham Tokioga borgan bo'lganda, ular ham yutkizib qaytgan bo'lar edi degan fikrni aytdi. Uning fikrida qanchalik jon bor? Olimpiya bayrog'i kuni kecha Yaponiyadan Fransiyaga olib kelindi. Parij meri An Idalgo Tokiodan qaytgan delegatsiyani kutib olib, bayroqni Ruasi Sharl de Gol aeroportida qo'lga oldi. Endi rasman Parij 2024 Olimpiadasiga tayyorgarlik jarayonlari boshlanadi. Parij bu yili Tokiodan medalsiz qaytgan sportchilarga yana bir imkon bo'lishi mumkin. Kutilgan natija sari. Jumladan kuni kecha bosh vazir Abdulla Oripov aytib o'tgan Mirazizbek Mirxalilov, ya'ni Mirza Xalilov uchun ham. Mirazizbek Mirxalilov Tursunay Rahimovalarni shunda yutgan joyida nomardlarcha g'alabani boshqa raqibiga berib yuborish, men bilmayman, bunaqa qanaqa odamlar bo'lishi mumkin. Undan umidlar katta edi bu olimpiadada, lekin butun dunyo ko'rgan g'alabani afsus ring atrofidagi hakamlar ko'rmadi va shuning uchun ham men bugun mag'lubman deya shama qildi sportchi. Bizning hamma sportchilarimiz to'g'risi juda ham kuchli edi. Bizni prosta bizning medallarimizni olib qo'yishdi. Bu nima deydi, bu siyosatmi, endi bilmadim. Bizi sportsmenlarimiz, biz bokschilarimizni medalni hammasini olib qo'yishdi. Masalan, Shohobiddin Zoirov 200ga yo'qdi. Misol Berozimetov yaxshi ishladi. Tursunov Rahimov ham zo'r ishladi. Hamma bokschilarimiz zo'r ishladi. Hakamlar qaroridan norozi bo'lgan bokschilar odatda apellyatsiya, ya'ni qarorni qayta ko'rib chiqish talabini qo'yishlari mumkin mas'ullarga. Lekin bu safar bokschilarning qo'llari bog'langan edi. Hamma olimpiyada apellyatsiya bo'lardi, shu olimpiyadada apellyatsiyani olib tashladi. Sudyalar bizni g'alabamizni olib qo'yishi mumkin, lekin bizni ishonchimizni, bizni maqsadimizni hech qachon olib qo'ya olmaydi. Musobaqani nima deydi? Chesni o'tkazishni so'rardim xolos. G'alabadan mahrum bo'lgan sportchi jangdan so'ng Tokio faoliyatimdagi oxirgi manzil degan xayol bilan eng aziz insonlardan biriga qo'ng'iroq qilgan. Musobaqani o'tkazib, birinchi akamga telefon qildim, telefon qilsam, "Abu, ishdim abas hali. Hali hayot oldinda. Hali ko'p yutuqlar yerishasan" degan gapni gapirdi. "Abu, oxirgisi yo'q" dedim-da. "Oxirgisi desam, qanaqa oxirgisi? Sen endi 26ga kirding. Hali hayot oldinda. Sen harakatsan, albatta bo'lasan" degan gapni gapirdi. Bu gal olimpiadaga yo'l olgan bokschilar tarkibi o'zi kuchli emasdi. Sportchilar noto'g'ri tanlangan degan gap-so'zlarga Murazizbek shunday javob berdi. Riodan 10ta vest bo'lganda, 8ta vest bo'ldi. Sharam Giyosov, misol oldingi olimpiyachilarni olgan taqdirizda ham, misol bu olimpiadaga borganda, xuddi shu natija bo'lardi. Bugun boshidan eng katta nohaqlikni o'tkazgan sportchi bitta narsadan xavotirda. Kichkina-kichkina avlodlarimiz bo'ldi. Bu avlodlarimizga ta'sir qilmasa bo'ladi deymanda. Mirazi aka 200 ming yutgan bo'yini ham bermadi. Men nima qilaman, trenovka qilib. Men ham borsam, shunday narsa bo'lsa, hali ruhim cho'kib qolmasligini tilab qolardim. Xudo xolasa hamma o'zini maqsad qilib ishlashini so'rardim yoshlardan. Dasturimizni davom ettiramiz.
xorij maydonida kuzatilayotgan voqealar haqida gap ketar ekan, Turkiyada to'xtovsiz yongan olov va insoniyat tabiat o'rtasidagi kurash haqida ko'p gapirildi. Endi hududni suv bosayapti. Hamkasbimiz Timur Rajabov batafsil so'zlaydi. Assalomu alaykum. Markaziy studiyani xorijda sodir bo'layotgan so'nggi yangiliklar bilan davom ettiramiz. Lucifer antitsikli Italiyaga yangi issiqlik to'lqinini olib keldi. 15 ta shaharda, shu jumladan Rimda ob-havo xavfining qizil darajasi e'lon qilindi va mamlakat janubida yana o'rmon yong'inlari avj oldi. Chorshanba kuni Italiyaning Sitsiliya orolidagi Floridiya shahrida havo harorati Celsius bo'yicha 48.8 darajaga yetdi. Bu Yevropada qayd etilgan eng maksimal ko'rsatkichdir. Ilgari Yevropadagi harorat rekordi 48 daraja deb hisoblangan bo'lib, u 1977-yilda Afinada qayd etilgan. Meteorologlarning prognozlariga ko'ra, Italiyada issiqlik 15-avgustgacha pasaymaydi. Sog'liqni saqlash vazirligi issiq hududlar aholisiga uyda qolishni, jismoniy faollikni cheklashni va ko'proq suv ichishni tavsiya etmoqda. Tabiiy ofat qurbonlari soni 65 kishiga yetgan Jazoirda 3 kunlik motam e'lon qilindi. Halok bo'lganlarning 28 tasi harbiy xizmatchilar. Mingdan ortiq odam yaralangan. Poytaxt sharqidagi Kabila tumanlarida 600 ta oila uylardan ayrildi. Hozirda ushbu hududda 18 ta faol o'rmon yong'inlari qayd etilgan. Gretsiya ham olov ichida qolgan. Allaqachon 50 ming gektarga yaqin hududlar yonib kulga aylandi. O'nlab uylar vayron bo'lgan. Yevropa ittifoqining 600 ta favqulodda yordamchisi mashhur qadimgi Olimpiya yaqindagi yong'inni o'chirishga harakat qilmoqda. Oxirgi 2 hafta ichida Turkiyadagi yong'inlar oqibatida 8 kishi halok bo'ldi. Asosiy kuchlar janubi-g'arbda Mugla va Burdur viloyatlaridagi o'tni o'chirishga qaratilgan. O'rmon yong'inlari yetmagandek mamlakatga yana bir tabiiy ofat yopirildi. Turkiyaning shimoliy hududlarida kuchli yomg'ir, toshqin va ko'chkilarga olib kelgan. Keksa ayol yo'qolgan, uylar, ko'priklar va yo'llar vayron bo'lgan. Mahalliy shifoxonadagi barcha odamlar evakuatsiya qilindi. Favqulodda holat oqibatida 13 kishi jarohat oldi, 1 kishi yurak xurujidan vafot etdi. 12 ta qishloqda elektr ta'minoti uzilishiga sabab bo'lgan toshqin binolarning birinchi qavatini ham bosgan, shuningdek suv mashinalarini oqizib ketgan. AQSh prezidenti Jo Bayden Oq uyga kiraverishda adashib qoldi. Qayd etilishicha, Jo Bayden AQShning Delaver shtatidagi xizmat safaridan qaytganidan so'ng Oq uyga kirishda adashib qolgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan videolavhaga ko'ra, prezidentning qo'riqchisi unga kirish yo'lini ko'rsatgan, biroq Jo burilishning o'riga to'g'ridan-to'g'ri maysalar orasiga kirib ketgan. Ushbu voqea respublikachilarning 78 yoshli Baydenga nisbatan yangi tanqidini keltirib chiqardi. Ular prezident o'z qarorgohiga kiraverishda adashib ketganiga norozilik bildirib, uning aqliy fikrlash qobiliyatini shubha ostiga olishgan. Bukdomi kompaniyasi til o'rganuvchilarga yanada qulaylik yaratish maqsadida e'lon qilgan 50% chegirma tugashiga atigi 3 kun qoldi. 15-avgustga qadar Bukdomi til kurslariga kitoblarga buyurtma berishingiz mumkin. Qanday qilib degan savolga javob 12.58 qisqa raqamga yoki www.buknomi.uz saytiga kirasiz, buyurtma berasiz va sizning buyurtmangiz 24 soat ichida siz aytgan manzilga yetkazib beriladi. Qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Ko'rishguncha. O'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat hammaga.